pre-intermediate darajasini bitirgandan keyin уже почти IELTS-ga o'tishadi. Speaking chiqqandan keyin IELTS-ga o'tgan ham bir tomondan ma'qul, qachonki agar o'sha student vaqtdan yutqizotgan bo'lsa yoki universitetga o'sha mid-term deadline deydi inglizchasiga, ya'ni u qanaqadir ma'lum bir muddat davomida IELTS sertifikatini qo'lga kiritish kerak bo'lsa. Mani fikrimcha, agar yuqori ball qo'lga kiritmoqchi bo'lgan inson baribir o'sha levellarning hammasini bilish kerak, chunki IELTS-dan masalan aytaylik 5.5-6 ball bu B2 hisoblanadi, ya'ni intermediate student hisoblanadi. Endi intermediate deganda bizda shunaqa tushuncha borki, asosan bizda speaking bilan o'sha grammatikani nazarda tutishadi. Asli уже intermediate degani bu 5.5-6 degani universitet o'sha studentlarning asosiy bilim bazasini ya'ni mustahkamlamasligini o'sha bildiradi mening fikrimcha.